Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunday gigant bo'g'oz sog'liq ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga haqiqiy qo'ylarda gigantlardan kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like ni bosib kanalga obuna bo'lib turing. Akalar, bu videolarimizni boshladik. Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida mana qo'ylarimiz turibdi. Manzil Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Birinchi partiyamizga soni 4 dona. Bir dona sarig'i, bir dona ko'ki, ikki dona kashtanidan. Haqiqiy gigantlardan. Bo'ylari ham mana telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin bo'ylari 85 plus hammasiniki. Mana bu qo'yimiz tug'ay deb turibdi jonivor. Mana bu yelinlarni ham mana ko'ring. Bo'ylari 85 plus kolorasin hammasi. Mana shu ko'kimiz 87 chiqdi mana. Realni o'lchadik. Yoshlari mana o'rtadagi kashtandiki 4 tish, mana oq, keyin chekkadagi kashtandiki 6 tishdan bitta ko'k tishi 8 tishga chiqargan. 8 tish, qolganlari 4 tish, 6 tishdan. Jonivor haqiqiy любитель lardan. Toza Qirg'izistonning qo'ylari mana. Haqiqiy gigantidan boqaman deganlarga 4 dona soni o'zi ozgina. Bitta obunachimizga. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa olib baraka topadigan narsalar. Haqiqiy zotdordan boqaman deganlar mana ko'm-ko'kidan mana bunaqa zo'ridan boqaman deganlarga. Jonivor горбонос lari ham o'ta kelishgan qo'ylar. Hammasiniki tikka yurdim, bir yerda osilgan solibsi yo'q mana. Tug'ay deb turgan variantlarida jonivorlar. Oling, boqing mana. Turgan puldan foyda yo'q. Narxlari ham yengil, xudo xohlasa. Narxlarni ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor sog'lig'iga. Hammasini yeb ichishlari o'ta go'zal jonivorlarni. Jonivor. Havas qilib boqadigan narsalar, haqiqiy qo'ying bormi desa, bor deb aytadigandan. Kelajagi bor. Akalar, bularni narxi keladigan bo'lsak, to'talasini bir joyga oling, 6 million 800 ming so'mdan, 7 milliondan ham emas. To'rttovini bir joyga olsangiz, доставка qilib beraveramiz. Jonivorlar. Agar bitta ikkita olaman desangiz, endi hamma har xil, bittasini olaman, bittasiga pulim yetadi deganlarga 7 million so'mdan chiqarib beraveraman. Xohlaganingizni oling. 7 million so'mdan ichidan tanlab olaverasiz. Xohlasangiz kashtandan oling, xohlasangiz mana bu sariq, xohlasangiz ko'kini oling, 7 milliondan ketaveradi. Lekin mana buni sarig'i o'ta boshqacha narsa, горбонос deyapman. Alohida baho berib qo'yamiz. Birinchi partiyamizga shular, ikkinchi partiyamizga bundan ham puli yengil, kashtan variantdan yoshidan so'raganlarga ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga soni 4 dona, yoshidan, kelajagi boridan so'raganlarga bir dona oqidan mana. Qorong'ida ham ko'rinadiganidan 3 ta kashtanidan. И yoshidan. Вообще go'zallaridan, xudo xohlasa o'ta zo'rlaridan. Toza simjunidan boqaman deganlarga mana. Kimga kerak obunachilar, narxi ham вообще yengillardan. O bularni ma'lumotni sekin qo'ldan kelgancha beraveramiz. Uni oq deganimiz 4 tishga endi chiqargan. Mana bunimiz hali qo'zi, quloq 20 mana. Горбонос ko'rib turibsizlar. Hali qo'zi. Mana bu ikkalasi 2 tishdan. Mana bu 2 tish. Bu chekkadagi ham 2 tish. Mana. Mana shu qo'yimiz 2 tish, и chekkadagimiz 2 tish. Qolgani mana bu qo'zi degani, qo'zini qarang. O'ta ideal. Bitta shu oqi 4 tishga chiqarib qo'ygan. Qo'zini qarang, jonivor. Agar buni o'zini alohida qo'yilsa, kamida 600 dollar qo'yiladi. Оптом kelgan, оптом qo'yiladi. Narx вообще yengil bu obunachilar. Kanalga obuna bo'lib, like ni bosib turavering. Hech jonivor. O'ynab turgan varianti. Yeb ichishi вообще zo'r. Yeb ichishdan kamchiligi yo'q. Bir hafta sinovi ham bor qo'yiladi. Xudo xohlasa yeb ichishiga garantiya beramiz. Kasal kusali ham yo'q, hamma yo'q joyida. Sog'ligi zo'r. Oling, xudo xohlasa baraka topasiz. Bo'g'ozliga keladigan bo'lsak, mana bu qo'zini keldik, lekin qolganlari qochib qolgan. Ha, qorin tashlab, yelin tashlab yotibdi. Polvon polvon qo'ylar obunachilar, dumbalar tikka yuri dumbadan hammasiniki. Ikki tish qo'ydi qarang, jonivor kattaligini. Haqiqiy gigantidan yana o'sadi bu tuqqandan keyin jonivorlar. Narxi ham yo'lida xudo xohlasa. To'rttovini bir joyga oling, 5 million 700 ming so'mdan ketaveradi. Tanlab olaman deganga plusi bor. To'rttovini bir joyda olsangiz puli tushadi xudo xohlasa. Mana bu oq qo'yimiz ham juda boshqacha narsa, dumbani qarang. Lambillab ayiq polvon jonivor. Kanalga obuna bo'lib, like tirsillatib bosib turavering. Ekrandagi nomerlar 24 soat alohida. Iloji bo'lsa kelib ko'rishlaring ham mumkin. Kelsalaring ishlaring bitadi. Qo'y tugab qolibdi deb alay qilish emas. Kelsalaring ishlaring bitadi. Bizda 24 soat 24 ga 7 qo'y bo'ladi bizga. Qo'y qo'ramizdan uzilmaydi. Manzil Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Lakastil tashlab berilaveradi obunachilar. Jonivorlar bir ko'r, hammasini ko'ring. Haqiqiy ideal holatda. Biz bu ikkinchi partiyamiz. Uchinchi partiyaga o'tda haqiqiy zo'rlari bor. Uchinchi partiyani kuzating. Uchinchi partiyani ko'rgan odam bo'y oladi obunachilar. Mana obunachilar, so'nggi partiyamizga haqiqiy kelajagi bor yoshidan keldi. Soni 4 dona, to'talasi ham to'qli qo'zi so'liqchalar. Jonivorlar mana. Qo'ylar qarang. Ikkita kashtan, ikkita sarig'idan, o'ynab turganidan. Bormi ishqibozi? Garbonuslarni qarang, bu garbonuslarini. Mana shu ikkalasi sarig'i bilan qora bitta qo'ydi bolasi. Onasi sotilib ketib qoldi. O'zi ina bola chiqaramiz dedik. Onasi sotilib ketib qoldi. O'zi barab turibdi bolalari. Sutga to'ygan haqiqiy bo'ladigan qo'zilar. Mana haqiqiy to'qli, hali tish chiqarmagan birortasi. To'talasi ham qo'zi so'liqchalar, jonivorlar. Ana shu ikkitasi bitta qo'ydiki, qolganlari alohida-alohida. Jonivorlar, qo'zilar qarang, o'zi bir xil ikkovi. Qo'zilarga alohida bir baho berib qo'yamiz. Hammasi bo'ladigan narsalar jonivorlar. Ikkita kashtan, ikkita sarig'i. Garbonosiga ham bir baho beramiz. Jonivor turishiga ham bir baho berib qo'yamiz qo'zilar. Qo'ylar qarang, hammasi ideal holatda jonivorlar. Dumbasi tikka yurdi. Mashalloh. Bormi ishqibozi mana to'xli boqaman deganlar. O'ta chars qo'ylar ekan jonivorlar. Kiyikdan ham yomon ekan. Haqiqiy mana ishqibozi bo'lsa oling tashlang, to'rttasi bir joyda. Narxi вообще qulay. Jonivor turgan puldan foyda yo'q, shu qo'yni olib tashlab qo'ying. Xudo xolasa o'zingiz birinchi tug'dirib boqaverasiz. Bo'g'oz qisirligiga bir narsa deb bo'lmaydi bularni. Bo'g'oz qisirligiga garantiyasi yo'q. Jonivor turishini qarang, hammasi dikka tikka qo'ygan. Jonivorlar, mashalloh, qo'zini qarang. Qo'ylar qarang, terilib turishini jonivorlar. Haqiqiy ideal qo'zilar. Obunachilar, uni videoni qisqa qilaylik, qo'ylar qochib charslik qilyapti. 4 800 000 so'mdan narxlari. To'rttalasini bir joyga oling, 4 800 000 so'mdan dastavkasini men qilib beraman. Toshkentgacha bepul. Mana ozgina shoshilib qolamiz. 3-partiyagacha ko'rdingizmi, bitta like ni bosib qo'ying shu qo'zilarga. Kanalga obuna bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Biz videolarimizda shu yerda tugatamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.